assalomu alaykum hurmatli ustozlar demak bugungi avgust kengashlarimizda ijtimoiy fanlar doirasida yangiliklar va o'zgarishlar to'g'risida fikr yuritamiz demak ijtimoiy fanlardagi o'zgarishlar to'g'risida mavzuga to'xtaladigan bo'lsak ijtimoiy fanlarni o'qishda innovatsion yondashuvlar haqida fikr yuritamiz bu yerda alohida to'xtalib o'tishimiz kerak demak ijtimoiy fanlar doirasida tarbiya tarix va huquq fanlaridagi asosiy bir boshida mundarija sifatida qaysi tomonlarga ahamiyat qaratishimiz haqida fikr yuritib o'tamiz tarix faniga to'xtaladigan bo'lsak demak tarix fani milliy o'quv dastur loyihasi yaratildi variativ o'quv reja bo'yicha yettinchi o'n birinchi sinflar uchun taqvim reja ishlab chiqildi tarbiya fani doirasida ikki uh, ming yigirma bir yigirma ikkinchi o'quv yili uchun uh, hech birimizga sir emas demak o'ninchi o'n birinchi sinf tarbiya darsligini uh, yaratish uh, borasida ishlar amalga oshirilmoqda qolaversa tarbiya fanini o'qitish texnologiyasi o'qituvchilar uchun metodik qo'llanma ishlab chiqildi buni ham alohida ta'kidlab učil, o'tishimiz kerak huquq fani doirasida esa milliy huquq dasturi loyihasi ishlab chiqilganligi va xalqaro tajribalarni tajribalarnio'g o'rganilganligini alohida ta'kidlab o'tishimiz joiz bo'ladi va endi mana shu fanlar doirasida har biriga alohida to'xtalib o'tishimiz mumkin hurmatli ustozlar tarix fanida o'zgarishlarga to'xtaladigan bo'lsak tarix fani, fani bo'yicha milliy o'quv dasturi loyihasi ishlab chiqildi milliy o'quv dasturi loyihasining maqsadi egallagan bilimlarni hayotda qo'llay oladigan zamonaviy jamiyatda o'z o'rnini topa oladigan shaxsni tarbiyalashdan iborat shu sababli asosan ko'p o'zgarishlar e, milliy o'quv dasturiga qaratildi milliy o'quv dasturida quyidagi ishlar amalga oshirildi ya'ni o'zgarishlar amalga oshirildi jumladan ijtimoiy fanlar yagona blokga birlashdi bunda tarbiya huquq tarix fanlari o'zaro yagona blokga birlashgan holda kompetensiyalar ham umumiy tarzda ishlab chiqildi ikkinchi o'zgarishga to'xtaladigan bo'lsak bu uchta fan o'rtasida uzviylik va uzluksiz ta'minlandi ya'ni mavzular kesimida takrorlanmas bir birini to'ldiradigan mavzular ishlab chiqildi endi keyingi o'zgarishga to'xtaladigan bo'lsak bu tarix fani aniq maqsadga yo'naltirildi hamda tarix fani bo'yicha madaniy savodxonlik lug'ati tuzildi bunda albatta milliy va xalqaro tizim munosabatlar inobatga olingan holda ishlab chiqildi keyingi o'zgarishga to'xtaladigan bo'lsak bunda tarix o'qitishda o'quvchini o'zligini anglashga hamda uning o'sha um, faol fuqaro bo'lib e, yetishishiga qaratilgan e, kompetensiya va ko'nikmalar e, kiritildi milliy o'quv dasturiga keyingi o'zgarishda to'xtaladigan bo'lsak bu shu fanlar aro integratsiyasi ta'minlandi ya'ni tarix fanini boshqa fanlar bilan aloqasi mavzular kesimida mavzuga aloqador bo'lgan o'sha e, fanlarni integratsiyasi ta'minlandi milliy o'quv dasturi mazmunan xalqaro tajribalar asosida takomillashtirildi albatta biz xalqaro tajribalardan qaysi jihatini oldik bunda xalqaro tajriba singapur finlandiya aqsh kabi rivojlangan ta'lim e, davlatlarida ulardan asosan e, o'qitish metodikasini o'zimizga e, moslashtirdik e, albatta keyingisi esa tarix fani bo'yicha konsepsiya ishlab chiqildi va bu konsepsiya albatta milliy xususiyatlarimizni inobatga olgan holatda takomillashtirilib shu shu boisdan keyin o'quv dasturi ham ishlab chiqildi endi tarix fani bo'yicha yana o'zgarishlardan biri bu xalq ta'limi vazirligining ikki ming yigirma birinchi yil yigirma ikkinchi iyundagi bir yuz sakson sakkizhi sonli buyrug'iga binoan ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma ikkinchi o'quv yilidan boshlab tanlov fani sifatida tarix fani mavjud bo'lgan bir qancha o'sha yo'nalishlarda taqlim reja va o'quv reja va taqlim rejalar ishlab chiqildi jumladan uchta yo'nalishda tarix fani mavjud bulardan ijtimoiy gumanitar yo'nalishi tarix va arxeologiya yo'nalishi turizm yo'nalishlarida o'quv reja va taqlim rejalar ishlab chiqildi bularda tarix fani yettiinchi to'qqizinchi sinflar uchun bir soat 10-11 birinchi sinflar uchun to'rt soatdan o'qitiladigan holatda e, qilib belgilandi e, variantiv rejalar asosan o'sha yettinchi sinfdan boshlanishini inobatga olgan holatda shu e, sababli 7 sinfdan boshlab e, tarix faniga qo'shimcha o'sha e, tanlov fanlari soati qo'shildi hozirgi kunda eng muhim jihatlardan biri bu metodlarni har bir mavzu bo'yicha tanlash eng asosiy jihat qaraladi shu sababli metodlarni qo'llashda o'ziga xos mezonlar mavjud bulardan ta'lim maqsadga ko'ra tanlanishi kerak metod keyingisi ta'lim oluvchining soniga va imkoniyatlariga qarab tanlanishi kerak keyingi esa ta'limning davomiyligiga ko'ra hamda moddiy texnik sharoitiga ko'ra va ta'lim beruvchining mahoratiga ko'ra metodlarni tanlashimiz zarur endi tarix fani uchun qaysi metodlardan foydalanish kerak tarix fani uchun eng maqbul tushadigan metodlardan biri bu bibliyo tarix metodini tavsiya berib o'tishimiz mumkin bibliyo tarix metodi qanday biblio tarix metodi hozirgi o'sha texnika rivojlangan bir sharoitda o'quvchilarni kitobga bo'lgan qiziqishini hamda tarixiy voqealar yuzasidan ularni tasavvurini uyg'otishga yordam beradigan eng muhim metodlardan hisoblanadi bu metod har bir o'quvchini o'sha har bir mavzu bo'yicha mustaqil fikrini rivojlantiradigan hamda ularda sog'lom tafakkurni shakllanishiga yordam beradigan metod hisoblanadi bu metodda mavzu yuzasidan o'sha badiiy adabiyotlardan iqtibos sujet parchalarni keltirib o'tish mumkin bu metod deyarli ko'pchilik mavzularga tushadi tarix fani uchun eng muhim metodlarni sifatida tavsiya berib o'tishimiz mumkin bu metodni qanday qo'llaymiz bu metodni o'qituvchi o'quvchiga muayyan mavzuni tushuntirayotgan paytda uni tushuntirib bo'lgandan so'ng mavzuni mustahkamlash jarayonida qo'llash mumkin jumladan masalan amir temur mavzusini o'tganda amir temur mavzusiga doir biron bir badiiy adabiyotdan parcha iqtibos qo'llagan holatda o'quvchilarga mavzuni mustahkamlab olib borishi kerak bo'ladi e, bu metod atigi besh o'n daqiqani tashkil etadi shu vaqt davomida aynan o'qituvchi iqtibos parchani keltirgan holatda o'quvchiga vazifa berib ham o'tadi ana endi bibliyo tarix metodi bo'yicha quyidagi adabiyotlarni tavsiya berishb o'tishimiz mumkin masalan oltinchi sinf buyuk ipay yo'li mavzusini yoritishda mannob egimberdiyevni sariq ajdar hamlasi romanini e, misol tariqasida iqtibot tariqasida keltirib o'tiladi tarix fanini o'qitishda xorij tajribasini ko'radigan bo'lsak xorij tajribasi bu ta'lim tizimi rivojlangan davlatlardan biri finlandiya tajribasini oladigan bo'lsak finlandiya tajribasidan biz tarix fani o'qitish metodikasini olishimiz mumkin bu metodika deyarli ko'p tomonlari bizga ma'qul tushadi chunki masalan darsga mehmonlarni ya'ni arxeologlarni tarixchilarni chaqirish yoki muzeylarga sayohatga olib borish keyin o'quvchilarni tanqidiy tafakkurlarini rivojlantirish kabi metodlar bu finlandiya tajribasidan olishimiz mumkin va bu tajribalarni agar hayotda amaliyotda qo'llay olsak tarix fani yanada qiziqarli sermahsul bo'lishiga imkoniyat yaratiladi keyingi davlatni ko'rib o'tadigan bo'lsak bu o'qitishda buyuk britaniya tajribasini olishimiz mumkin buyuk britaniya tajribasida bunda asosan u davlatda o'sha xuddi e, finlandiya kabi tanqidiy fikrlarni ya'ni tanqidiy fikrlashga yordam bera oladigan e, mavzularni berish yoki yo e, mavzularda asosan xalqaro e, dunyo aloqalariga alohida e'tibor berish hamda o'quvchilarni e, faqat nazariy emas ularni fikrlash dunyoqarash qobiliyatini rivojlantirishga alohida e'tibor olingan shu sababli ham biz buyuk britaniya tajribasini o'zimizda e, o'qitishga tarix fanini o'qitishga olishimiz foydalanishimiz mumkin demak ana e, endi tarbiya fani doirasida ikki ming yigirma birinchi ikki ming yigirma ikkinchi o'quv yilida chop etilgan o'ninchi sinf tarbiya darsi quyidagi boblardan tashkil topganini ko'rib o'tishimiz mumkin ya'ni bu e, yangi darsligimizda oilaviy hayot qadriyatlari inson va jamiyat ijtimoiy tarmoq imkoniyat va tahdidlari qolaversa to'rtinchi bopda mehnatsevarlik tadbirkorlik va kasbiy ko'nikmalarga alohida e'tibor qaratilganini ko'rishimiz mumkin xuddi shunaqa o'n birinchi sinf darsligimizda ham qaysi boblarni tashkil topganligiga e'tibor qaratgan bo'lsak bu yerda asosan o'quvchilarni ijodiy ko'nikmalarni shakllantirishga mantiqiy fikrlanishga qaratilgan mavzularni ko'rishimiz mumkin mana qolaversa bu yerda misol uchun o'z navbatida diniy va milliy ma'rifat haqida takrorlab ya'ni bir o'zaro uh, mukammal holatda ko'rsatib o'tilgan yoki e, savol tug'iladi aksariyat o'qituvchilarimizda nimaga o'ninchi sinfda bor mavzular yana o'n birinchi sinfda ham qaysidir ma'noda o'sha boblarda keltirildi aytaylik oila e, bobini keltirilishi yoki tadbirkorlik yana keltirildi bu yozilish jarayonida o'ninchi o'n birinchi sinfda ya'ni bir integratsiya qilib oddiydan haligi spiralsimon qilib mukammalga qarab tushuntirib borilgan ya'ni bu yerda o'ninchi uh, sinfda aytib o'tilmagan aytalik o'n birinchi sinfda oila qurish saboqlari haqida alohida to'xtaldik ya'ni uh, mavzular aynan uh, bir xil ko'rinishi mumkin lekin ichidagi mazmun mohiyat bir biridan -bir anchagina farq qiladi buni ko'rishimiz mumkin mana bu yerda yangi darsning farqlarini ko'rishimiz mumkin ya'ni darslikning boshqa darsliklardan balki o'ziga xos xususiyatlari mana bu da korib o'tishimiz mumkin bu yerda asosan darslikning qiziqarli bo'lganligi o'quvchilar uchun yana ham bir yangi bilimlarni olishga e'tibor qaratilganini ko'rishimiz mumkin qolaversa ko'nikmalar bor ya'ni bitiruvchilar uchun mana shu tarbiya fani doirasida qanday ko'nikmalarga ega bo'lishi ya'ni o'n birinchi sinf o'quvchisi maktabni tugatgandan keyin o'z oldiga qaysi maqsadlar va qanaqa bilimlarga ega bo'lishini ko'rib o'tishimiz mumkin bu yerda asosan o'sha o'z o'zini boshqarish faol fuqarolik pozitsiyasiga ega bo'lish mana shunaqangi bir, uçu, uz Fawolf, qararlık, nakangir, bir ıı, ya'ni yigirma birinchi asr ko'nikmalarini o'zida mujassam qilgan ko'rishimiz mumkin ana endi davlat va huquq asoslari fani doirasida qaysi o'zgarishlar bo'ldi ya'ni bizning fan doiramizda ijtimoiy işte, fanlarda hech birimizga sir emaski demak prezidentimizning yani, ikki ming o'n to'qqizinchi yil to'qqizinchi yanvarda qabul qilingan jamiyatda huquqiy ong va madaniyatni yuksaltirish tizimini tubdan takomillashtirish to'g'risida farmon ijrosini ta'minlash borasida mana shu milliy o'quv dasturini alohida ya'ni mohiyatiga e'tibor qaratildi qolaversa u yerda xalqaro tajribalar o'rganib chiqildi mana shu bir ahamiyatga moyil tomonini ko'rishimiz mumkin va yana bir huquq fanimizdan o'zgarishlardan biri uzluksiz ta'lim dastur majmuasi tayyorlandi huquq fanidan ya'ni bu avvallar misol uchun umumiy o'rta ta'limda alohida bir bo'g'im bo'lgan bo'lsa hozir to'rtta ta'lim tizimida mana qaror bilan alohida ko'rsatib o'tilgan uzluksiz ta'lim tizimida huquq fanni uzviyligini ya'ni uzviy qilib oliy ta'lim umumiy o'rta ta'lim yoki professional boshlang'ich ta'limdagi fanlar dasturi umumiy majmua sifatida yaratildi buni ham alohida ahamiyat kasb etishi mumkin mana bu yerda darsliklarimizni o'sha boblarini qaysi yilda chop etilishi bularni hammasini ko'rib o'tishimiz mumkin davlat o'quv asoslari fanimizda mazmuniga uning mohiyatiga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritildi mana bu hozirgi taqdimot slaydimizda buni ko'rishimiz mumkin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi ya'ni ijtimoiy fanlar bitta blok yagona blok holiga keltirildi ya'ni tarix huquq tarbiya bitta tizimga keltirildi ijtimoiy fanlar doirasida va ular yana qaysi bir o'quvchida qanaqa uh, ko'nikmalar shakllantirishi bularni ahamiyat alohida ko'rsatib o'tildi qolaversa yoki mana ko'rishimiz mumkin huquqiy savodxonlik bo'yicha lug'at tashkil etilgan yani, buni ko'rishimiz mumkin umuman olganda bularni har birida mazmuniga anchagina o'zgartirishlar kiritilgan yani. tarbiya fanini o'qitishda biz uning mohiyatiga e'tibor qaratar ekanmiz ya'ni alohida metodlarga qaysi metodlardan foydalansak fanni o'qitish samara beradi buni aslida o'qituvchining o'zi mahoratiga bog'liq bu narsa biz bu yerda taklif qilayotgan metodlar bor ya'ni aqliy hujum loyiha issi yozish metodlarini mana shu dars davomida o'sha fan doirasida qo'llasa o'quvchilar uchun natijasi samarasi yuqoriroq bo'lishini ko'rishimiz mumkin mana darslikda misol uchun smart texnologiyasi orqali dars o'tishni ko'rsatib o'tilgan va mana shu narsa darsligimizda ham o'z aksini topgan ana endi huquq fanimizni qaysi metodlar orqali o'quvchi yoshlarga tushuntirsak bu yuqoriroq samara beradi va o'qituvchilarga yana ham aniqroq bir yengillik kasb etadi metodlardan foydalanar ekanmiz shu xalqaro tajribalarni o'rganganimizda ham misol uchun ijtimoiy fanlardan aynan huquq fanda menga so'z bering degan metoddan foydalansak alohida natija berishini ko'rishimiz mumkin mana bu yerda demak bu metodda asosan huquqda qo'llanishi alohida ahamiyat kasb etgan tomoni biz hayotda xohlaymizmi yo'qmi ko'cha kuyda uyda yoki maktabga borish jarayonida o'quvchilarimiz huquqiy vaziyatlarga duch keladi misol uchun yo'lda o'tish qoidasi yo'l harakat qoidalari bularni hammasi demak mana shu joyda o'quvchilar hayotda bo'layotgan misol uchun huquqiy vaziyatlarga javob topa olish yechim topa olish uchun mana shu metod menga so'z bering metodidan foydalansak ko'rishimiz mumkin bu yerda o'quvchilarni mustaqil fikrlashga qaratilgan va mantiqan ularni o'ylashga qolaversa uni oxirida o'quvchilarda ijtimoiy faollik talabchanlik ulardagi kompetensiyalarni shakllantiradi bu narsalar alohida ahamiyat kasb buning uchun nima qilishimiz kerak mana bu yerda biz misollar keltirilgan's buni ikki xil usulda guruhlarda ishlashimiz ham mumkin o'quvchilarga vaziyat beriladi aytaylik yosh huquqshunoslar jamoasi bo'ladi vaziyat keltirib o'tilgan mana o'sha vaziyatlarga mana o'quvchilarga tanishtiriladi aytaylik iqtisodda sodir bo'layotgan mana hammasini misollar orqali keltirib o'tganmiz qanaqa bo'ladi mana senatorlar jamoasi yoki bunda qanaqa yechim topishini faqat o'quvchilarni o'sha debat orqali muhokama orqali bir biri bilan o'sha savollarga yechim topish orqali javoblarni topishimiz mumkin ana endi keyingi usulimizda skarabe texnologiyasi ham anchagina natija beradi ijtimoiy i̇şte, fanlar yani huquq fanni o'qitishda chunki bunda ham o'quvchilar o'z bilimini tayyor mustaqil bilimga emas balki jamoaviylik asosida chunki bugungi kunda o'sha jamoaviylikni maktablarda o'quvchilarga singdirsak ertaga u maktabni tugatgandan keyin ish faoliyatida ham katta yordam beradi de işte, jamoaviylik degan tushuncha o'shaning uchun bu yerda ijtimoiy faollik o'z imkoniyatlarini ko'rsatish mana shu uh, metodlarda anchagina uh, ahamiyatga moyil tomonini ko'rishimiz mumkin ana yani endi bu yerda mana faollashtiruvchi savol va topshiriqlar orqali bunga yechim topa oladi o'quvchilar haligi yani birinchi berilgan bir savolni mana javobini bu yoq'da ko'rishimiz mumkin yoki o'sha ikkinchi jamoani javobi qaysidir ma'noda agar kamchiliklari bo'ladigan bo'lsa buni o'qituvchi to'g'ilashi kerak chunki biz bugungi kunda o'qituvchini akademik mustaqilligini ta'minlashimiz kerak akademik mustaqillik bo'lishi uchun o'qituvchi qaysidir ma'noda darslikdan chetlashib o'zi mustaqil bir o'quvchiga hayotda bir yordam beradigan ma'lumotlarni berib o'tish kerak mana shu joyda bu narsalar anchagina natija berishini ko'rishimiz mumkin xuddi shunaqai huquq fanlari o'qitsa yuridik lug'at bilan ishlash ham alohida ahamiyat kasb etadi buni mana bu taqdimotimizda ko'rishimiz mumkin ya'ni atamalar orqali o'quvchilarda o'sha fanni chuqurroq o'rgatishga yordam bergan bo'lamiz o'qituvchilarimizga yana bir yordam tariqasida inse hech birimizga sir emas ancha ustozlarimiz bu metoddan foydalanadi insert juda yaxshi metod hisoblanadi o'quvchilar uchun ya'ni o'quvchilarda o'sha o'zini bilimlarini mustahkamlashga yordam beradi bor bilimlarni qanchalik borligini va mukammal qilish uchun bu metodimiz yordam beradi buni biz jadval orqali aniqlashimiz mumkin insert jadvalda birinchisida misol uchun o'sha bilimi bilaman degan bo'ladigan bo'lsa bitta uni tasdiqlagan ma'noni belgisini qo'yadi yoki o'ylaganingizga mos kelmaydigan bo'lsa minus belgisi qo'yadi buni ko'rib o'tishimiz mumkin agar siz uchun nimadir yangiliklar bor bo'lsa plus qo'yiladi agar tushunmagan narsangiz bo'lsa bu jadvalda so'roq orqali yechim topiladi ijtimoiy fanlarni o'qitishda xorijiy tajribalarning ahamiyati va o'rni muhim ekanligini ko'rishimiz mumkin shu o'rinda xorijiy tajribalarni tarbiya fanni darsligini yaratish borasida qaysi davlatlarni o'sha rivojlangan davlatlardan ma'lumotlar olinganini o'shalardan tajribasidan foydalanganini ko'rishimiz mumkin demak tafakkur xulq ta'limi bo'yicha bu yoqda buyuk britaniyadan olingani ko'rishimiz yoki hindistondan singapur axloq ta'limini bu yaponiyadan darslaridan o'sha qaysidir uh, ma'noda tajribalaridan foydalangani ko'rishimiz mumkin huquq fanini o'qitishda esa uh, aynan qaysi davlatlarni tajribasi bizga uh, natija beradi biz uh, o'rganib chiqqanda o'sha finlandiya singapur amerika qo'shma shtatlarida huquq fanlari qay darajada o'tiladi misol uchun amerika qo'shma shtatlarida huquq fanlari dastlab o'quvchilarga quyi bosqichda dastlabki huquqiy bilimlar berilishiga alohida ahamiyat kasb etiladi ahamiyatli tomoni esa aynan bular ko'proq inson huquqlariga alohida e'tibor qaratishini ko'rishimiz mumkin amerika qo'shma shtatlarida bu tajribada finlandiya tajribasida esa ikkita bosqichda darslar amalga oshiriladi birinchi bosqichda inson huquqlari umumiy holatda o'rgatiladi ikkinchi bosqichda borgan sari o'sha Uh, o'quvchilar yoshi uh, yuqori sinfga o'tgandan keyin o'sha fanga qiziqtirish kuchayishi uchun ana endi unga o'sha xalqaro doiradai konvensiyalar xalqaro bitimlar to'g'risida huquqiy bilimlar berib boriladi buyuk britaniya tajribasida asosan ya'ni fuqarolik huquqi bo'yicha alohida bilimlar beriladi fuqarolar o'rtasida yoki parlament bo'yicha alohida qonunlarni o'rgatiladi bularni ko'rib o'tishimiz mumkin rossiya nimasida esa metodlarni muhimligini ko'rishimiz mumkin reproduktiv o'qitishning faol shakllari interfaol metodlardan foydalanib o'sha huu fanni o'qitishda samaradorlikka erishishini uh, ko'rib o'tishimiz mumkin kanada tajribasida esa biz asosan huquq sohalariga alohida o'qitilganini ko'ramiz ya'ni jinoyat yani, qonunchiligi ma'muriy qonunchilik konstitutsiya huquq borasida alohida sohalarga bo'lib o'qitiladi u darsliklar hindiston tajribasida o'quvchilarda qonun qanday yaratilishi qonunga nisbatan hurmat va huquqiy madaniyatni shakllantirishga alohida ahamiyat kasb etilgan e, va qolaversa har doim bilamiz xalqaro tajribalarda o'sha huquq fani metodlariga alohida o'rin qaratiladi chunki bu o'quvchini o'qituvchining mahoratidan kelib chiqib o'quvchiga bilimni yetkazib berish uning metodlari ya'ni uni mahoratiga bog'liq bu yerda o'sha muammoli ta'lim hamkorlik orqali ana shu quyidagi metodlar orqali o'quvchilarga yetkazib beriladi e'tiboringiz uchun kattakon rahmat hurmatli ustozlar yangi o'quv yilida barchangizga omad yor bo'lsin kasbingizga ishingizga baroka tilaymiz salomat bo'ling rahmat